O'chiring muzikani. Hurmatli ayblanuvchi, so'z sizda. Marhamat, gapiring. Qani, men bolg'am qani? Nima olib kelmadi? Mening o'rnimga advokatim gapiradi. Mana o'zim hal qilaman. Tartibga qo'yib baratam bilan bu bola o'sha voqea yaralash qo'yib, buni so'qishni botdan bilan ishlatgan qo'yishni, otasi alga, onasi to'g'ri o'qib bolalar. Antena chiqyapti. O'rtoq sudya, birorta gapiga ishonmang. Hamma gapi yolg'on. Yo'q, ishonishmaydi, tushunmayapman. Bular o'g'irlik qilishdan oldindan plan qilgan. Nimaga qaradi? O'sha 12 yoshlarni o'rtoqlaring bilan. Bu ingashlikmisanmi? So'kinyapti. O'rtoq sudya so'kiyapti bu ana bor. O'rtoqliga so'kganim yo'qman. Mana dalillarim. Atak hamma narsada adashgan bo'lsam ham advokatda adashmayman. Muhtaram sudya, mana dalillarim, mana qo'limda. O'lib mumkin. Yozig'i ham shunaqa-ku buni. Mana. Yo'q. Ya, muhtaramdan o'zim olib ketaman. Yo'q, qorim to'g'ri, rahmat. Bu tushunmadingmi? Sud hukm qiladi. Ayblanuvchi 12 yilga ozodlikdan mahrum qilinsin. Oh, mana. Mana kerak. Oga qamab tashlabdi-yu. Bilmadim, men shuncha harakat qildim. Xalq tushunmagan ishni yetishlarmi? Qornim to'q deyapman-ku. Nohma qilib beraman.